Bulaylakni to'kirgan, bog'dan olib kelgandik. Birinchi kuni baliq olib kelib yegizdik, ikkinchi kuni olib kelolmadik. Chiqib 3 kun, 4 kundan beri hech nima yegani yo'q. Chuvalchang beramiz, qurt, qumursqalar beramiz, hech nima yemaydi. Man og'zini mana bu yerda to'kirgan maniki. Qon bo'lib yotibdi. Oyog'i ishlamayapti. Uni влажный bintlar bilan yaxshilab spirt uvi qilganimiz bilan baribir bo'lmayapti. Zoopark veterinarlarning nomeri bo'lsa, iltimos beringizlar. Bulaylakni to'kirgan, bog'dan olib kelgandik. Birinchi kuni baliq olib kelib yegizdik, ikkinchi kuni olib kelolmadik. Chiqib 3 kun, 4 kundan beri hech nima yegani yo'q. Chuvalchang beramiz, qurt, qumursqalar beramiz, hech nima yemaydi. Man og'zini mana bu yerda to'kirgan maniki. Qon bo'lib yotibdi. Oyog'i ishlamayapti. Uni влажный bintlar bilan yaxshilab spirt uvi qilganimiz bilan baribir bo'lmayapti. Zoopark veterinarlarning nomeri bo'lsa, iltimos beringizlar. Uchaman desam ucholmayapti. Oyog'i ishlamaydi. Yordam beringizlar, iltimos sizlardan. Bu laylagimizda oyog'i ishlamaydi. Hech necha kundandir, 5 kunmi bo'ldi olib kelganimizga tumshuqlari sinib to'kirgan ekan. Veterinarlarga nomer qildik. Aytgan narsalarini qilib ko'rgandik, bo'lmadi baribir ham.